Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, men Ibrohim Daniyadan O'zbekiston xalq mehnatkashlari birlashgan front harakatining a'zosiman. Bu salom xalqqa, akalarimizga, ukalarimizga, birodarlarimizga. Bu salom Mirziyoyev va uning sulolasiga emas va bu jirkanch ishlarda, jirkanch jinoyat qilayotgan haromlarga emas. Senlar xalqni qonini ichib Halkta üstüden buna bak 10 yıllar kılıp uzakka boraman diye şey yaptı değil mi? Okşama yaptı doğru mu? Uzakka boraşın. O zanin bilip kalışın kemi çöheykenini. Siz içtin ya ters ketkenini. Şundik. Siz dramız. Hala ne fakat bunu siz içersen ondan ağırrak zarbaladı siz içersen. Topçırışken razı buluşasın hükümette. Uzlarin topçıramız. Lekin bizi tinç koyuylar. Dişke uzlarin sen hali yalınışasın. Lekin O keç buladı. Keç buladı. Çünkü milli murasa kereşu seylerge iki yıl aldın yaparılıp öttü. Kulak salışmadın. Bundan kegin yani bir kançamatta seylerde o göklantırdık. Mülakatka çıkış topşır hükümetti de yapardık. Kulak salışma yapsan. Cinayetlerde bas kılıç. Haftı üstüden haftı konunu içti bas kılıç dedik. Kulak salışma yapsan. İçki işler, şunu bilirler, kurallı güçler, eşdeğerler, SMB, MHH, kimisi buladın yombosu eşdeğerler. Rahbarilerde tagi taht yoruldu. Bundan keyin fakat minusuya karab keti oradı. Bu uzun kança çıralı, kança çıralı, yani güçlük görsatmasın, uzun ketti bu yağı. Birinciden. İkinciden bunu hiç kim prezident de tanımıydı. O'zini o'tirib olgan taxtini qanday chiqqanini hamma yaxshi bilib turibdi. Uni biz xalq umuman saylagan yo'q uni. Hech kim saylamadi uni. Va chiqishi konstitutsiyaga nokonstitutsion ravishda chiqdi. Ya'ni konstitutsiyani buzgan holatda hokimiyatni qo'lga kiritdi. Qanday bu buni prezident deb bo'ladi? Mana ichki ishlar, MHH kim bo'ladigan bo'lsa, qandaysini bular ya'ni jinoiy yo'l bilan hukumatga chiqqanda sizlar qo'rqib olasizlar aytinglar-chi. Jinoyatchiga yo'l ochyapsizlar. Ya'ni jinoyatchiga sherik bo'lyapsizlar. Sizlarda ham ya'ni sizlarda voribman bu yerda. Senlar jinoyatchini askerlarga aylanib qolishyapsan. Un bilan sherik bo'lishyapsan. Xalqni zalogga olib bir maydonning ichida xalqni qonini ichyapsan. Yaqinda bir kuchli o'yin bo'ldi bu xalq ustidan. Kuchli o'yin bo'ldi. Albatta ki bu senlar MHH bo'lib turib ham bilishmaysan u narsani. Ichki ishlarda ishlayotganlar senlar umuman bilishmaysan chunki senlar u narsaga noloyiqsan. Kimi nazlida noloyiqsan? Mirziyoyev, seni xudoyini nazlida sen noloyiqsan, o ma'lumotni bilgani. MHHchilaring ham noloyiq ko'rib, senlarga o ma'lumotni bermagan Mirziyoyeving, senlarga buting bermagan. Chunki senlar unaqa ma'lumotga ega bo'lishing mumkin emas, kerak emas senlarga unaqa ma'lumot bilishing. O ma'lumot biz bilamiz. Mana senlar bilan shu ma'lumot bilan Sellerge bir, bunlar da asli başarasını sellerde boyunca zanjuru ilgenle asli başarasını kürsatı koyaydı hep ben. Seller kimge hizmet kılıyken ve kanaka cinayetlerge şeri bulayken inge közünü aç diye ben. Halk tarafı öd diye ben. Hem yeni haberim var. Gülnora Karimova'nın oğlu çıkan. Gülnora Karimova onası Kamal Gendankek'in videosu var. Bu videoda oğlu nima degan? Aytganki, meni onamı boshidan bir tola sochi tushadigan bo'lsa degan, senlarni jirkant ishlaringni, barcha jinoyatlaringni ochaman degan. Bu yerda jinoyat demayapti, faqatgina jinoyat demayapti, senlarni jirkant ishlaring degan joyi ham bor. U nafaqat bu televideniya orqali gapiryapti, undan tashqari ayrim joyda odamlar bilan kimlar bilan dur gaplashayotgan vaqtida Bu meni onamga deyapti. Bir gap so'z bo'ladigan bo'lsa men bilaman bularda qanday qilib jirkanch ishlarini, ularda eng maraz ishlarini ochib yuborishdi deb turib bu bola
alohida bitta boshqa joyda ham gapirib qo'yapti. Jinoyati ham bor deyapti. Jirkanj ishlari ham bor deyapti. Ko'rasan, senlar qo'riqlayotgan, himoya qilayotgan prezidentimiz konstitutsiyamizni himoyachisi deganing jirkanj ishlarni qilib kelgan bitta jinoyatchi bo'ladi. Uning ustiga usti jinoyat qator-qator jinoyatlari borligini gapirilyapti. Buni Gulnora Karimovani o'g'li Islom Karimov gapiryapti. Endi hammamiz nimadan xabardor bo'lganmiz? Gulnora Karimova qamalganidan xabardor bo'lganmiz. Gulnora Karimovani qamadi. Va uning ustidan jinoyat ishi qo'zg'adi bir qancha moddalar bo'yicha. To'g'rimi? Hammamiz bilamiz. Endi Gulnora Karimova qo'lida shuncha o'g'li, ya'ni Gulnora Karimovaning o'g'li bularni shunchalik qo'rqitgan bo'lsa, Mirziyoyevni qo'rqitgan bo'lsa, bu sistemani bosib olgan jinoyatchi, qotil bu marazlarni qo'rqitgan bo'lsa, bitta yosh yigit. Tasavvur qilinglar, u ma'lumotni bergan onasining qo'lida qancha ma'lumot bor. Ya'ni bu onasi aytayapti, bu Islom Karimovga, mana qo'lingda ushla buni deyapti. Mana ma'lumotlarni muhlishkani ushla. Bunda shuncha ma'lumot borki, sen prezidentdan ham kuchli shaxsga aylanib qolasan deyapti. Sen Mirziyoyevni xolagan o'yiningga tushadi, xolasang Anjan polkasiga, xolasang Gruzinskiy yonga tushadi, qo'ling nimasi bo'lsin deyapti. Endi bu fleshkani bergan odamni qo'lida ham o'tdi aynan buni kopiyasi va undan-da kuchliroq ma'lumotlari bor. Xo'p, Gulnora Karimovaning o'g'li buni boshidan bir tola sochi tushmasin degandan keyin Mirziyoyev uni qamadim degandan keyin o'ylamaysizlar bu ma'lumotlar chiqib ketishiga. Buni onasini qutqarib olishiga bu ma'lumotlar yetmaydi deb o'ylayapsizlarmi? Yetishidan oshiqcha ham qiladi. Gulnora Karimova tashqariga chiqib ketadigan bo'lsa, nima bo'lishini hammamiz yaxshi bilamiz. Tashqariga chiqib ketadigan bo'lsa, Mirziyoyevni o'yna to'g'iradi. Bularni sindirib, yer bilan bitta qilib parchalab yuboradi. Nimaga? Bu sistemani rahbarlarini eshek qilib binib kelgan Karimov, bularni eshek qilib o'ynagan, ahmoq qilib o'ynagan Karimov hammasini ustidan kuchli kompromat yiqqan. Hammasi ustida, hamma jinoyatlarni shularga ilgan, shularni qo'li bilan jinoyat bajargan Karimov. Karimov ahmoq bo'lmagan. Andijondagi voqeasiga ham bularni imzolarini qo'ydirib turib, xavfni ottirgan. Bunaqa jinoyatlarni qator-qatorlarini aynan shularni qo'li bilan, shularni imzoli bilan, shularni roziligi bilan qilgan. Bugun kunda kelib bular barchasi jinoyatga botib, jirkanchilarga botib, qator-qator ma'lumotlarni bulardan egador bo'lgan Karimov qiziga berib ketyapti ma'lumotni. Mana birinki bir narsa bo'ladigan bo'lsa, bilaman, bir narsa bo'ladi. Mana ma'lumotni saqla. Menga o'xshab bularni eshek qilib minib o'ynaysan, seni hech narsa qila olmaydi. Yana bitta kopiyasini qayergadir saqla, o'g'lingga ber. Yana bittasi o'zini xotinida. Karimov xotinida. Shunday qilib bular O'zbekistondan ular O'zbekistonni bo'shatib qo'ydi degan fikrga bor ekan bo'lsak, chuvarani homsanayapmiz. Haliyamki shu eski Karimov oilasi bu sistemani boshqarib kelyapti. Qanday deysizlar, kulasizlar, o'zingizlar fikringizni bildirasizlar, hammamiz bilamiz, unaqa esliklar ko'p. Yaqinda bilamizki Mirziyoyev qarindosh urug'iga hamma yo'llarni ochib berdi. Bizneslarni yo'llarini, neft, gaz, ichkariga kirib keladigan mahsulot, hamma narsani. Senlar osh Mirziyoyev, sen oshding. Qarindosh urug'inga barcha jinoiy yo'llarni, barcha ya'ni biznes yo'llarini hammasini shularning qo'liga topshirib qo'yding. Biznesmenlar qon qaqshayotgani ham shundan. Bozor ochmoqchi bo'layotganlar, do'kon ochmoqchi bo'layotganlar, O'zbekistonga mahsulot olib kelmoqchi bo'layotganlar ham qon qaqshab yotibdi bugungi kunda. Shu vaqtda o'zida sen xalqni oltin yerosti yerusti boylarini o'g'irlab yotibsan, uning ustiga usti sen milliard dollarlar sarflab turib, Shavosoyga dacha qurding. Bu ajoyib g'aroyib yo'llari bilan bu Shavosoy ma'lumoti xalqqa yetib boryapti.
Nima uchun deysanmi, qanday xalq bilib oldi deysanmi? Bilasan nima uchun bilganini. Chunki sen istading u narsani bildirishdi. Xalqqa yegizishdi bilding. Begiz yegizib qo'yding. Xalq bildi endi u narsani. Endi biz bilamizki, eskilarda gapi bor. Qimmat baho narsani yashirmoqchi bo'ladigan bo'lsang, eng yaxshi chiroyli yashiradigan joy biroq e'tibor bermaydi. Ko'zingni, burningni tayiga yashir. Aşı oğullayman de geldi bunun ünitaya geçirir diyor musun? Oğullamayın. Bilmiydi üyeden, kütmüydü üyeden yine diyor. Bu milyar dolarla sarıpla kurgan daçen kim için kurulganını sen bilesen, lakin kogarlar da ahmalı bu oluyorsan. Üyede şahane hayatta yaşayıp gelirken Gülnara Karimi ve uzun cirkenç ve cinayet işlerini sen bilen ten şehriyle devam edip yatıptı. Şunday qilib xalqni sen ahmoq qilib o'ynayapsan. Mana seni bitta o'yinlaringdan bittasi. Qanday bu ma'lumotni bilib qolding deysanmi? Bildik. Hali seni bu boshqa o'yinlaringni ham bilamiz. Albatta bu narsalar yoritiladi, albatta asta-asta chiqib keladi. Oiling, yoningdagilar va hokazo ishlar bor. Hali ishlar ko'p. İşler ko'p. Gapam ko'p. Seni jinoyat ishlaring ko'p hali. Shuning uchun o'g'li aytgan, onami boshidan bir tola soch tushadigan bo'lsa, senlarni jirkanish va jinoyatlaringni ochaman. Shuning uchun sen bu yo'lni topdingki, Gulnora Qaniyeva bilan til biriktirish yo'lini. Bilasan, unga agar bir gap so'z bo'ladigan bo'lsa, o'g'li ma'lumot chiqarib yuboradi. Shuning uchun Gulnora Qaniyevani zulm qilsang ham xuddi shu ish bo'ladi. Nima qilding? Undan ko'ra Gulnora Karimova bilan Gulnora Karimovaga ustib kelib ketding. Uni qiziga, ashinga. Seni rahbaringni qiziga ustib kelib ketding. Nima qilaman? U aytdiki, menga ya'ni malikalar yashaydigan sharoit yaratasan. Istagan narsam bo'ladi. Deb seni oldinga shartlarini qo'ydi, bir qancha shartlarini. Hamma shartlarni o'rganib chiqib, Shavosoyda sen kelib to'xtading. Lekin Shavosoy yashirinch bo'lib keladigan bo'lganda, yashirinch bo'lganda ha u baribir qayerlardandir u ma'lumot chiqib qolib, ularigadir kimlardir bormoqchi bo'ladi, u kattaroq to'polonga chiqishi mumkin edi. Sen bu yerda o'zing xalqqa bir qator ma'lumot tarqatavoryapsan, xalq u narsani yeb qo'yibdi. Ha, demek Karimov'da, Mirziyev'de dachasi bor ekan, shu milliard pul ishlatibdi ekan. Bu nafsi bola ekan deb turib Mirziyev'de seni bir qator so'kib qo'yadi. Bu shu bilan haligi mavzu eskirib ketadi. Lekin uni ichida yasha ekan odam to'g'risida birodarcha o'ylamaydi u yerda Gulnora Karimova yashayapti deb. Shuning uchun senlar yolg'on ma'lumotlar tarqatib qo'yishasan orada. U Putinni bunkeri Mirziyev pensiyaga ketganda aslida yashaydi va hokazo shunga o'xshagan ma'lumotlar tarqatasan. Lekin bugungi kunda bemalol yashab kelayotgan Gulnora Karimova uyidaligini darajasi esimbi senlar bilmaysan. Esimbi bo'lib, chunki senlar u yerda itti yo'lni, itti ishini bajarishyapsan. Hurasan. Xalqqa qarab hurasan, chilaysan, seni zanjirini ushab senga suya berayotganda oldiga shu yerni egasi xalq qon qashayotgan xalqqa qarshi senlarni eshek qilib, it qilib o'ynayapti. Jinoyat chiqib yordi senlarni har bittangni. Jinoyatga botib ketishding senlar. Ittiga bu qochadigan bo'lsa senlar qayerga qochasan ekan, men hayron qolyapman. Qayerga qochasan senlar? Nachalni merasalar, prokurorlaring, sudyalaring, hokimlaring, hokimingni qarindosh urug'lari, SMB'ni qarindosh urug'lari, qayerga senlar qochasan? Joningni saqlashing har bitta o'zingni joningni saqlab qolishing mumkindir. Bitta teshikka kirib ketib. Bu senlarda bolalaring bor, ayoling bor, ayolingni qarindoshlari, sen o'zlaringni qarindoshlaring bor. Sen bilib qo'y, sen o'zing qutulaman deydigan bo'lsang, choraning xom sanabsan, seni bir yostiqni bo'lishib yotgan xotiningni qarindosh urug'i ham bor. Ular 100 ga 100 javob beradi. 100 ga 100 javob beradi.
xotinining qarindoshlari ham u chekida qolamiz deb o'ylashmasin. Yuz-yuz javob beradi. Nachalnik milisasi bormi? Prokuror bormi? Ministr bormi? Ularda ham xotini va uning xotinining qarindoshlari ham javob beradi. Nimaga? Chunki kayfni shular qilyapti-da. Bularni xotini qilyapti, xotinining qarindoshlari qilyapti. O'zi, o'zining qarindoshlari shular kayf safo qilib yuribdi bizning pulimizga. Nimaga ular bizning oldimizga javob berish kerak emas? Nimaga senlar javob berishing kerak emas? Javob berishasan. Zotan javob berishasan senlar. Xalqda shuncha qonini ichganing uchun xotin, urug, aymog'im bilan javob berasan senlar. Va bu narsa yaqinlashyapti. Senlar bitta Asparov Ibrohimni o'ldirib Yani ağzını yaptık, bu nasıl eskili kitabı da boylaşmayın. Ona kadar malumatı sahlap koyduğun cahimizden var, bu işte devam etediğin adamın var. Şunu mesela benden de battara kılıp devam etediğinler var. Kandı kılıp sen halkta ağzını yapamam diyebsen. Kandı kılıp halkta sındırıp devam etemem diyebsen seninle aç için. Seninle Bitta ma'lumoting senlar to'g'risida xalqqa yetkazilgan bitta ma'lumot senlarda shu barcha jinoiy kodeks bo'yicha barcha moddalarga to'g'ri keladi. Qotillik bo'lmi, odam o'g'irlash bo'lmi, odam sotish bo'lmi, organ sotish bo'lmi, narkotik sotish bo'lmi, barcha moddalarga senlar jinoyatlaring to'g'ri keladi. Buni o'tgan safar ham gapirdim, bu safar ham gapiryapman. Har bir ishing nimaga senlar sherikli kimga sherikli qilishyapsan Mirziyoyevning oilasiga Mirziyoyevning oilasi narko kontrolni qo'lga olgan O'zbekistondagi bo'layotgan qotilliklarni ko'rishyapsan portlash kimi dastidan portlash bo'ldi milliy xavfsizlik ko'zingni ochish kim qildi portlashdi biz bilib turibmiz bu yerda nahotki senlar bilishmaysan bilasan yaxshi Mirziyoyevni kiyovlari qildi bu portlashdi. Shular uyushtirdiki, shunday qilib yer bilan bitta qildi u yerda. U yerdagi tadbirkorni sindirdi, bitta o'q bilan shuncha quyonni o'ldirdi. Qaytib bu tadbirkorlar oyoqqa tura olmaydi. Bu yerdagi barcha mahsulotni o'zlashtirdi, quruq joyda portlatdi yoqdi. Agar u ishni qilmasa, u tadbirkorni o'ziga hech qanday zulm qila olmaydi. Endi barcha ya'ni xatoni ya'ni u yerda bo'lgan narsalarni kimlardir bo'yniga ilib qo'yadi bo'ldi. Yo, u ma'lumot senlar tarqatishasan yo tarqatishmaysan. O'zlaring bilishasan. Shu vaqtgacha shuncha jinoyatlar yopib kelishyapsan, yana jinoyat bularni jinoyatini yana davom etish orasini yopgani. Adolat shu yerdami? Shunaqa bo'ladimi? Vatanni sevish, vatanni himoya qilish, xalqni sevish, ya'ni konstitutsiyaga ya'ni rioya qilib yashab ishlash shunaqa bo'ladimi? Jinoyatchiga kirishavat qilish, jinoyatchini jinoyatlarini yopish. Shumi senlar erishgan narsang? Shuning uchun o'qishdingmi senlar? Shuning uchun senlar bayroqni ushlab qasam ichyapsan, bularni kitobini ushlab, konstitutsiyani ushlab qasam ichyapsan. Allohga dushmanlik qilyapsan, musulmonlarga dushmanlik qilyapsan. Senlar bu dunyoni, bu dunyoyini kuydiryapsan. Bu narsani oxiri yo'q deysam, oxiri bor. Hamma narsani oxiri bordek, senlarda ham oxiring bor. Hamma oxiri bor. Hamma tugaydi bir kun, bir kun. Lekin senlardagi o'ta achinarli bo'ladi. Chunki senlar senlarga sekin-sekin bu senlar yakuni yaqinlashayotgani bilish, ko'zlaringni ochish, aqlingni yig'ish. Agar qutulmoqchi bo'ladigan bo'lsang, bu jinoyatlarga javob bermoqchi bo'lmasang, Bularga sherik bo'lmoqchi bo'lmasang, bizning safimizga qo'shilish. Telefon qil, bilasan telefon raqamimni. Hamma yaxshi bilasan. Telefon qilish, safimizga qo'shilish va xalq himoyasiga o'tish. Senlarga hech qanaqa, senlardan hech qanday ma'lumot so'ralmaydi. Senlarga hech qanday, ya'ni talab yo'q senlardan. Safimizga qo'shilish bo'ldi, xalq tarafga o'tish. Sen hozirdan bildirib qo'y, men Polonchiyev bo'kinchi, men bu nohaq yo jinoyatchilarga sherik emasman. Men xalq tarafman deb safimizga qo'shil. Agar qo'shilmasang ertaga nafaqat o'zing, seni sulolang javob beradi. O'ylab qo'y, hozir sen yer ko'kka ishonmayotgan go'daylaring, bolalaring nima bo'lib ketishiga bir tasavvur qilib ko'r. Bu xalqni qo'lida. Sen lekin qilayotgan jinoyatlaringdan keyin bir o'ylanib qo'y. A undan keyin unga loyiq baho berasan. Shuning uchun aytayapman, biz hali ham biz
xalq bo'lib, millat bo'lib, inson bo'lib senlarni safimizga o'tishsin, kechiradigan holatda turibsiz. Lekin kech bo'lmasdan o't. Bugun bugun etta shu senlar o'tish. Undan keyin senlarga bunaqa taklif, ya'ni bunaqa narsalar bo'lmaydi. Senlarni faqatgina, ya'ni og'ir jazolar bilan jazolantirish bo'ladi. E xalq tayyor, senlarni yer bilan bitta qilib tepalavorgani tayyor bo'lib turibdi. Bu jirkanch ishlaringga barchang javob berasan. Shunaqa, biz safimiz kattayapti. Safimiz kuniga kattayapti. Safimizga qo'shilayotganlarga qolgan akalar, ukalar qo'shilishlari chaqiraman. Bularga qarshi birlashishni chaqiraman, vatanimizga ega bo'lishga chaqiraman hammalarni. Qo'shilinglar, kuchayaylik va bularni bundan ergashgan vaqt keldi. Vatanimizga ega bo'lib chiqaylik akalar, ukalar. Shu keyingi videolarda ko'rishguncha, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.